Assalomu alaykum do'stlar, mana Shohimardon qishlog'ida Hazrati Ali buvamizni maqbaralari, mana shuni o'sha 7 marta короче buzilib qurilib mana shu hozirgi holatiga kelgan ekan. O'sha dafn qilishlaridan oldin o'zlari shunaqangi vasiyat qilgan ekanki, meni 7 ta qabrga ko'mib 7 ta qabrga 7 ta tobutga nima qilasizlar degan ekan, joylashtirasizlar. Sababi 7 ta davlatdan kelib tanlash bo'lmasligi uchun 7 ta davlatdan kelib hammasi olib ketadi degan ekan. Shunda birma bir olib ketgan ekan, keyin oxiri bitta oq tuyada yuzlari yopiq bir inson kelib olib ketgan ekan. Qaramabdi ham o'sha tobutga, kim nima bu, qanaqa nima, qaramasdan solib olib ketib, keyin shu mana shu joyga kelibdi. Kelgandan keyin qishloqdagilar bilib qolibdi. Haligi yuzini ochib qarasa, Hazrati Ali buvamizni o'zlari bo'lgan ekan. Keyin shu yerga ko'milgan ekan. Qisqasi akalar aytib berishlariga, qisqa qilib aytganda, mana 5 ta orasi Hazrati Ali maqbarasi, mana buvamizni Shohimardon ziyoratgohi haqiqiy nimasi mana shu bo'ladi. Mana shu aka, mana shu yerda qorovul ekan, shunam joy 5 ta orasi dafn qilingan Hazrati Ali buvamiz ekan. Payg'ambarimizni kuyovlari bo'lar ekan. Mana endi mana buyog'i Hamza muzeyi. Hamza ham aka qochib kelganmi shu yoqqa? Yo'q, quvg'in qilganmi bu yoqqa.